Kadim rehberlik markazimiz Turkiyada joylashgan. Turkiyadan O'zbekiston uchun kadim rehberlik xizmatlarini taqdim etamiz. Kadim rehberlik hayotdagi murakkabliklarni yanada aniqroq ko'rishingizga yordam beradi. U hissiy yuklarni sog'lomroq tarzda tushunishingizni qo'llab-quvvatlaydi. Qarorlar qabul qilishda sizga ko'proq ongli va muvozanatli bo'lishga yordam beradi. Kundalik hayotda aqliy va hissiy farovonligingizni kuchaytiradi. Hayotingizni yanada tartibli va ishonch bilan boshqarishingizga ko'maklashadi. Insonlar bilan munosabatlarda aniqlik va ochiqlikni oshiradi. Qiyin paytlarda o'zingizni yanada kuchli va xotirjam his qilishingizni ta'minlaydi. Kadim rehberlik hayot yo'lingizda haqiqiy yo'lboshchi bo'lib xizmat qiladi. O'zbekistonning tezkor shahar hayotida kadim rehberlik har doim yoningizda. Toshkent, Samarqand va Buxoroda kundalik hayot ba'zan fikrni charchatishi mumkin. Odamlar orasida ham ba'zan o'zingizni yolg'iz his qilishingiz mumkin. Ana shunday paytlarda kadim rehberlik siz bilan birga bo'ladi. Bu meditatsiya emas. Bu yoga emas. Bu haqiqiy hayot ichidagi samimiy yordamdir. Kundalik hayotda ham ichki muvozanatni topish mumkin. Ish bosimi va mas'uliyatlar charchatishi mumkin. Hamma narsani yolg'iz ko'tarishingiz shart emas. Kadim rehberlik his-tuyg'ularingizni yanada aniq tushunishingizga yordam beradi. Chalkashlik ichida ham aniqlikka erishish mumkin. Shahar shovqinida ham ichki kuchingizni saqlab qolishingiz mumkin. Kadim rehberlik ongliroq qarorlar qabul qilishingizni qo'llab-quvvatlaydi. U mo'jiza va'da qilmaydi, faqat samimiy hamroh bo'ladi. Charchaganingizda kadim rehberlik sizni qo'llab-quvvatlaydi. Yo'l izlayotganingizda kadim rehberlik sizga yo'l ko'rsatadi. Turkiyadan O'zbekistongacha kadim rehberlik har doim siz bilan. Kadim rehberlik O'zbekistonda hayot yo'lingizda siz bilan birga yuradi.